Chortoq suv. O'zlikni saqlab qolish san'ati. Ramazon muborak. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Odamiylik loyihasi yana efirda. Bu galgi suhbatdoshimiz Toshkent viloyati Eshonguzar jome masjidi imom xatibi Umidjon domla Sodiqov. Assalomu alaykum ustoz. Xush keldingiz. Va alaykum assalom. Rahmat. Salomat bo'ling. Bugun shariatimizda, dinimizda qaytarilgan amallardan biri bo'lgan baxillik to'g'risida gaplashsak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Dar haqiqat dinimizda qaytarilgan amallardan bu baxillik. Baxillik bu saxovatni teskarisi. Saxovat deyishligini teskarisi bu baxillik bo'ladi. Baxillikni o'zi nima desa, baxillik bu kerak bo'lgan mol dunyoni sarflashdan bosh tortishni, demak baxillik deydi. Kerak bo'lgan mol dunyoni sarflashdan bosh tortishlikni baxillik deb aytadi. Diniy istilohda esa inson nafaqa qilishi kerak bo'lgan, boqishi kerak bo'lgan oilasiga berayotgan o'sha nafaqasini nuqson qilsa yoki bermasa, nuqson degani kam qilib bersa yoki bermasa, shu insonni dinda baxil deb aytadi. Endi baxilni chegarasi qanday desa, bir inson bor. U inson oilalik, lekin oilasiga qaramadi. U mahkamaga murojaat qildi. Mahkama haligi insonni chaqirdida, mana shu ishni qilmasang biz senga chora ko'ramiz dedi. U oilasini ta'minotini qilishlikni boshladi. Oilasini ta'minotini qilishni boshladi-yu, lekin o'sha kunga yetarli bo'lgan ta'minotini qilib beradi. Masalan, bir kunlik ta'minoti nima edi? Shu oshqirishlik uchundir yoki mastava qilishlik uchundir, nima kerak bo'lsa shuni qiladi-yu, ziyodasini qilmaydi. Shu inson baxilmi, baxilmasmi desa, ulamolar aytadiki, bu baxil deydi. Bu inson baxil. Chunki o'sha aynan ta'minotni o'zini qilyapti-da, ziyoda qilmayapti. Vaholanki u xonadonda yosh bolalar bor. Yosh bolalar masalan har narsani tusab qolishligi mumkin. Shuning uchun deydi, mustahab bo'ladi, mahbub bo'ladi, yaxshi ish bo'ladiki, baxillik sifatidan chiqadiki, qaysi bir inson xonadonida o'sha qilayotgan xarajatini shundoq qilsinki, sal ziyodasi bilan qilib qo'ysin. Hozirgi paytda masalan muzlatgichlarimiz bor. O'sha muzlatgichlarimizga yeydigan ovqatlarimizni sal o'sha ziyodasi bilan qilib jamlab qo'yishligimiz bu yaxshi odat hisoblanar ekan. Bu demak baxillikka kirmaydigan sifat hisoblanar ekan. Demak uyga bozorlik qilganda ham, xarajat qilganda ham faqatgina eng kerakli mahsulotlarni emas, balki uni ziyodasi bilan olishlik ham bir saxovat peshalikni belgisi oila uchun. O'zi uchta jonzot o'ziga zaxira qilar ekan. Birinchisi bu inson, ikkinchisi bu sichqon, uchinchisi bu chumoli. Shu jonzotlar o'ziga demak zaxira qilar ekan. Inchunun inson ham o'ziga zaxira qilar ekanmi? Bu payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan maqtalgan narsa. Kim agar uyiga man vassa'i alahu, ya'ni kim uyiga bir kenglik qilib bersa, vassa'alloh unga Alloh subhanahu va taolo kenglik qilib beradi. O'sha ro'zg'orga qilayotgan xarajati o'zi aslida u inson xarajat deb bilyapti-yu, lekin bu insonga u foyda bo'ladi. Nimaga desa, aslida o'zi uchun qilyapti, o'zini oilasi uchun qilyapti. U oilasi to'q bo'ladi, oilasi shikoyat qilmaydi, shu bilan birgalikda bu savob oladi va Alloh subhanahu va taolo o'sha qilgan infoqini o'rnini to'ldirar ekan. Baxillik bo'lsa mana shu narsada o'sha aynan o'zini berib to'xtadi. Hattoki ulamolar aytadiki, zakotini beradi deydi. Baxil inson deydi. Zakotini beradi. Alloh buyurgan zakot deb beradi. Oilasiga keraklisini oladi, ziyodasini qilib bermaydi. Shuni ulamolar baxil inson deb aytar ekan. Ba'zilar qarindoshlari, hatto aka-uka, jigarlarga ham baxillik qilishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalardan hisoblangan Qays ibn Sa'd ibn Uboda radhiyallohu anhu aytadilarki, bu kishi ansoriy bo'lganlar, bu kishi saxovat pesha inson bo'lganlar, nihoyatda saxovatli, Madinada bu kishini hamma saxovatli deb bilardi. Bir kuni Qays ibn Sa'd radhiyallohu anhudan so'rashdi. Sizdan ham saxovatliroq inson bormi? Shuni ko'rganmisiz desa, ha, ko'rganman dedi, bor dedi.
Bir gün şeriklerim bilen deydiler, sahrada adaşıp aldım deydiler. Adaşıp bir çadırga gözümüz düştü, şu çadırga bardık. Karasak bu yerde bir kemper var. Yaşı ulu bir kemper var. İzin soradık, işgarga kirdik deydi. Bir fırsattan keyin kemperde turmuş ortağı geldi. Kemper turmuş ortağı seni hanedanınge mihman geldi dedi. Haligi çal kırıp bizimle soruş dedi, kayıtıp çıkıp gitti deydiler. Kayıtıp çıkıp gitip tüyasını soyup pişirip op girdi. Yegellerse iyiler, koyanı bir nerse bolar dedi. Bunlar 3-4 adam. Bir tüyanı yap bu miydi? Bunlar tüyadan tanaval kıldı. Şu keçkırın şu joyda tunnu ot kazdı. Tan attı, ertengi kum buldu. Haligi çal ikinci tüyasını soydu. Op geri oldu, Kaysi ibn de Sa'd radıyallahu anh ettiler ki, nemege soydunuz? Ozu şunda ham bana bu tüyadan kagelleri var. Onu yap tüketmedik bize. Degelleri de ikincisini hem soyup op geldi, ikincisini hem mehman kıldı. Kungul tartkınca iyiler, koyana bir nerse bolar dedi. Kaysi ibn Sa'd radıyallahu anh ettiler ki, üçüncü gün tanga değiller, turdik de, hatınlığa değiller, 100 dinardı verdik. De, üçüncü gün bir tüyanı soyup koymasın deyip, biz deyiller, bu çadırdan çıkıp gittik deyiller. Bir fırsat yürgenimizden ki, arkamızdan deyiller, bir insan bizge karab, o kom, o bakıl kom deyip, orkamızdan dedi, bakırıp dedi, yugurup geliyordu dedi. Karasak haligi çal dedi. Ey bakıl kom, ben sizlerine Allah subhanahu wa ta'ala mehmanını ikram kılıçlikke buyurganı için sizlerine ikram kıldım, hürmet kıldım. Sizler mehmandar çilgide pulunu verip getiyepsiler, sizler bakılsızlar deyip etti dedi. Yani sahavat şüncelik derecede kılıç gerek ki insan o karındaşı uyarıda dursun bir genege bir çal şüncelik derecede sahavat kıl yaptı. İndi Rabbimiz karındaş uruğ münen sile-i rahim deydi. Onu bağlaştığı kançalık derecede buyurgen. Mesela zakat barası da. Zakat barası da Allah subhanahu wa ta'ala zakat verişliydi, başlaştığı şeriat etedik ki karındaşlarıyla başladıydı. Zakat verişin mümkün bolgen, Allah ruhsat bergen karındaşlarına kara. Şu karındaşların zakat alışka layık boladigan bolsa, şulardan başla birinci berdiydi. Yani dini İslam karındaşlarga sahavat kılışlıydı. Ularının oranı rişten yaşlap bağlaşlıydı, buyuradı. Karındaşı kesel bulup dursa da, o kese bemarda, o kese unge pulden kızgansa. Kesenin başı gebir taşışken, o kese bepar babası. Din bundan kaytarken, bu bahallik soblanadı. Allah subhanahu wa ta'ala barchamizni tanjonimizni soqsin. Mana shunaqangi illatlardan bizni farq qilgan bo'lsin. Qo'ni qo'shnilar o'rtasidagi munosabatlar haqida nima degan bo'lardingiz? Bugun misol uchun ba'zi qo'shnilar bor, bir-birining haqidan qo'rqmaydigan, bir-birining bir qarich bo'lsa-da yerini o'zlashtirishga harakat qiladigan, imorat soladigan ana shu joylarga ikkinaga degan qo'shnilar ham yo'q emas. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'shnilar haqida shunday gapni aytganlar. Jabroil aleyhissalatu vesselam qo'shnilar haqida menga shunday ko'p xabar olib keldiki, hatto gumon qilib qoldimki, qo'shni ham meros olarmikan degan ma'noda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari bor. Dinda qo'shnichilikka e'tibor berishlikka nihoyatda qattiq buyuriladi. Masalan, hozirgi paytda siz aytgandek, yuqorida birov bir qarish yer birovnikiga o'tib ketyapti. Endi bu yerda o'zi aslida nafaqat qo'shnisiniki, balkim begona insonni mulkidan foydalanishda din o'zi qaytaradi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalarga muxlis inson kim dedilar. Sahobalar aytdiki, uni dirhami ham yo'q, matosi ham yo'q bir inson muflis bo'ladi, muflis inson bo'ladi dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, yo'q, qiyomat kunida muflis inson keladi. U namoz o'qigan, roza tutgan, zakot bergan, shu bilan birga dedilar. 5 ta narsani aytdilar-da, shu 5 ta narsani ichida birovni dedilar, molini nohaq yegan bo'lib keladi dedilar. Haligi da'vogarlar,
Bu insonni savobidan olib ketaveradik, olib ketaveradi, savobi tugaydi. Savobi tugagandan keyin da'vogarlarning gunohi bu jannatga kiraman degan insonni boshiga qo'yiladi. Shu jannatga kiraman deb boshida tog'day tog'day savob bilan kelgan edi, lekin da'vogarlar ko'p. Shu da'vogarlardan bittasi nima? Molini nohaq yeb qo'ygan. O'sha molini nohaq yegan inson qiyomat kuni uchun javob beradi. Kerak bo'lsa o'zini savobini beradi. Qiyomat kunida mol dunyo bu ahamiyatga ega bo'lmaydi, savob bilan bo'ladi, oldi berdi. O'sha savobini beradi. Shu uchun dinda bu narsalardan qaytarilgan. Qo'shnilar o'rtasida bo'layotgan hozirgi o'sha imorat masalasida endi qo'shnilarim bir-birovlari bilan aloqalarida, ya'ni qo'shnilar bir-birovlarini tushunishlari lozim bo'ladi. Masalan, kimgadir haqiqatdan ham o'sha bir qarich yer kerak bo'ladi. Mana hozirgi paytda mashinalarimiz bor, mashinalarimizda o'sha darvoza qurayotgan paytimizda shu mashina sig'ishligi uchun sal bir qarish qo'shnimiz tarafga chiqadigan bo'lsak mabodo. Bunda to'g'ridan to'g'ri chiqishdi, din qaytaradi. Lekin ruxsat so'ra qo'shnidan iltimos. Yoki hozir tijorat sotib olib chiqishlikda dini islom unga bemalol ruxsat berar ekan. Ustoz, inson qanday qilib baxilga aylanib qoladi? Qur'oni Karimda Niso surasi 37-chi oyatda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Allazina yabxaluna va ya'muruna an-nasa bil bukhl va yaktumuna ma ataahumullohu min fadlihi va a'tadna lil kafirina azaban muhina. Sadaqallohu azim. Ya'ni ular baxillik qiladigan, odamlarni baxillikka buyuradigan va Alloh ularni o'z fazlidan bergan narsalarni berkitadiganlardir va kofirlarga xorlovchi azob tayinlaganmiz, deydi Alloh subhanahu va taolo. Demak, oyatda Alloh subhanahu va taolo baxillikni kelib chiqishligini bir yo'lini aytyapti. Baxil ikki xil bo'ladi. Birinchisi, baxil o'zini molini berishlikka baxil bo'ladi, molini dunyosidan infoq qilishlikka baxil bo'ladi. Bu toifa insonni kelib bunaqa bo'lishligiga asosiy sabab o'zi aslida u tavakkulni yo'qligi. Ya'ni berayotgan narsasini bersam kamayib qoladi degan uy fikr bo'lishligi, o'zimga qolmaydi degan uy fikr bo'lishligi, keyin o'zim nima qilaman degan uy fikr bo'lishligi. Va holanki Alloh subhanahu va taolo manja bil hasana falahu asharam saliha dedi. Kim dedi? Bir yaxshilik qilsa dedi, men unga 10 barobar qilib qaytaraman dedi. O'sha birovga, begona insonga masalan bir infoq qilyapti, u jismoniy jihatdan masalan 10 ming so'm beryapti. Lekin Alloh subhanahu va taolo oyatida aytyapti-da, uni 10 barobar qilib qaytaraman dedi. U 10 barobar qaytadi. Bir narsa oladi, shuni barokati unga o'sha qilgan narsasidan 10 barobarga, demak, yaxshiroq, 10 barobar yaxshiroq bo'lib qaytib keladi. Yana bir toifa inson borki, o'zi ham qilmaydi. Lekin birov qiladigan bo'lsa, uni o'sha ishdan to'xtatadi. Mana shu oyatda Alloh subhanahu va taolo xuddi shu insonlarni zikr qilyapti. Demak, bu ikkinchi toifa. Bu toifa bo'lishi mumkin. Baxilli paydo bo'lishligiga bir inson ikkinchi bir insonga ta'sir qilishligi mumkin. O'zlari bermaydilar va odamlar bersa, uni berishdan to'xtatadilar. Endi oyatni davomida Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, Alloh ularga fazlidan bergan moldan deyapti. O'zi aslida bizni mol dunyomiz Alloh subhanahu va taoloniki. Masalan, Alloh subhanahu va taolo bir insonga bir mol dunyo berdimi? Bu Allohning fazli. Bu insonga sinov bu. Sinov bo'lib kirdi. Buni Alloh xohlagan, Alloh yaxshi ko'rgan joylarga agar saflaydigan bo'lsa, sinovdan o'tadi. Sinovdan o'tsa qiyomat kunida yuzi yorug' bo'ladi. Lekin Alloh subhanahu va taolo harom qilgan yoki Alloh subhanahu va taolo xohlamagan ishlarga saflaydigan bo'lsa yoki Alloh mana bu narsaga safla dedi-da, u narsadan o'zini tiyadigan bo'lsa, bu baxillik bo'ladi. Bu baxillik bo'ladi. Shuning uchun ham baxilli paydo bo'lishligi inson tavakkulligi yo'qligidan va bir inson ikkinchi bir insonga ta'siri bo'lishligidan baxillik, demak, illati paydo bo'lar ekan. Tushunarli ustoz. Ramazon oyi xayr saxovat oyi. Ihsonlarni har doimgidanda ko'paytiradigan oy, lekin mana shu oyda ham hattoki baxil insonlar o'z baxilligini qo'ymayotgan bo'lsa, xayr saxovat ke kirishmayotgan bo'lsa, bunda insonlarga nima degan bo'lardingiz? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ramazonni ta'rifini shunday keltirdilar.
Rasulullah aytdilar ki, Ramazon oyida kim dediler bir farz ibodatini qiladigan bo'lsa boshqa oylarda qilgan 70 ta farzni savobini oladi dedilar. Kim bu oyda bir nafil ibodat qiladigan bo'lsa boshqa oyda qilinadigan bir farzni demak savobini oladi dedilar. Tasavvur qiling, bir farz ibodati. Masalan, Ramazon oyida o'zi nimaga zakot beriladi aynan desa, ko'p insonlar Ramazonda beradi zakotini. Nimaga desa, Ramazonda berilayotgan o'sha zakot farzidimi? Farzida. Shuni bir marta bersa 70 marta berganini savobini oladi. O'shaning uchun ham insonlar Ramazon oyida zakot beradi. Endi zakotni boylar beradi. Hamma ham zakot berishlikka qodir emas. Bu dunyo sinov dunyosi. Kimgadir Alloh dunyo bergan, kimgadir dunyo bermagan. Kimdadir kambag'allikdan sinaydi. Lekin o'sha o'ziga to'q bo'lgan, o'ziga yetarli bo'lgan insonlar ham ayrim paytida o'sha bir qiynalganini ko'rsa, unga saxovat qilmaydi. Sahovat qilmaydi. Bu ta'sibli aynan mana shu oyda ko'paytirish kerak. Nimaga desa, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, nafil ibodati ham bu oyda farz ibodatiga o'tadilar. Ixtiyoriy ravishda bir insonga bir sahovat qiladigan bo'lsa, zakot berganini savobini oladi. O'zi aslida bular o'sha zakot berishlik savobidan mas'ul bo'lyapti. O'sha narsani bilgandagina inson bu oyda nima qiladi? O'sha sahovat qilishlikka yanada shijoat qiladi, yanada harakat qiladi. Aks holda o'sha mol-u dunyosini ushlab turadi. Qiyomat kunida mana shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislari bor, baxillik qilib zakotini ham bermadi, birovga yaxshilik ham qilmadi. Qiyomat kunida shu bir katta bir ilon bo'lib, bo'yniga o'ralib, mana shu ko'zini ikki tarafidan o'sha ikkita tishi tishlagan holati men seni dunyoyingman derkan. Ya'ni bu mol-u dunyoni Alloh subhanahu va taolo berdimi? Bu mol-u dunyoni sarflash ham kerak ekan. Ramazon oyi aynan shu sarflaganda savobini ko'p qilib oladigan muddat hisoblanadi. Shundan nima qilish kerak? Foydalanib qolishlik kerak bo'ladi. Fikrlaringiz, tavsiyalaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz domla. Biz esa hozircha xayrlashamiz. Odamiylik loyihasini har kuni saharlik va iftorlik vaqtida Renesans telekanali orqali tomosha qilishingiz mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling. Yana ko'rishamiz. Chortoq suv o'zlikni saqlab qolish san'ati Ramazon muborak.